Assalomu alaykum aziz do'stlar, ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Muhammad Ali. Aziz do'stlar, hozirgi dasturimizda Allohning mo'jizalarini ko'rsatib beramiz. Bir nechta voqealar, bir-biriga aralashmaydigan katta-katta dengizlar haqida. Aytishlaricha, Jak Iv Kusto ham qaysidir dengizni ikki xil dengiz sho'rlik darajalari ikki xil bo'lgan va katta suv maydonlari bir-biriga aralashmayotganini ko'rib, olamshumul yangilik qildim deb o'ylagan. Keyinchalik bilsa, mana bu voqea Qur'oni Karimda yozib qo'yilgan bo'lgan va shu voqeadan so'ng Kusto islom dinini qabul qilgan degan gaplar yuradi. Bu qanchalik rost, qanchalik yolg'on bilmadim, lekin dunyoda 5-6 ta joylar bor, bir-biriga suvlar aralashmaydigan har xil suvlar. Xuddi ko'rinmas devordek tortib qo'yilgan, salafanda tortib qo'yilgandek turadigan bir-biriga aralashmaydigan dengizlarni hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Video ma'qul kelsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va biz boshladik. Mana nima sababdan ikki okean suvlari bir-biriga qo'shilib ketmas ekan? Hammaga salom. Ko'pchilik xaritalarda okeanlar chegaralari ko'rsatilmagan. Shu sababli ham ko'pchilik insonlar okeanlarni bir-birlari bilan uyg'unlashib ketadi degan xayolga boradi. Aslida esa okean chegaralari faqat suv tubida bo'lmay, suv tarkibidagi tuz miqdori, suvning zichligi, harorati tufayli ham ikki okean suvlari bir-biriga qo'shilishi qiyin kechadi. Yer yuzidagi ayrim joylarda bu hodisaga o'zingiz guvoh bo'lishingiz mumkin. Bu hodisalar vertikal galaklin bo'y joylarida yaqqol ko'zga tashlanadi. Galaklin nima o'zi? Galaklin bu ikki xil suv tarkibidagi tuz miqdorini farq qilishidir. Jak Iv Kusto bu hodisani Gibraltar bo'g'ozida uchratganda, bu joylarda suvni xuddi parda bilan ikkiga bo'lib qo'ygandek tuyuladi. Har bir suvni o'simlik dunyosi hamda jonivorlari o'ziga xos. Galaklin hosil bo'lishi uchun bir suv ikkinchisiga nisbatan 5 barobar sho'rroq bo'lishi lozim. Ana o'shandagina suvlar bir-biri bilan aralashib ketmaydi. Bu hodisani o'zingiz ham hosil qilishingiz mumkin. Buning uchun stakanga oddiy suv va sho'r suvni quysangiz kifoya. Endi esa galaklinni dengizlar o'rtasida hosil bo'lishini bir tasavvur qilib ko'ring. Bu yerlarda bir dengiz ikkinchisidan 5 marta sho'rroq. Bu hodisani ko'rish uchun Daniyaning Skagen shahriga kelishingiz kerak. Bu yerda Boltiq dengizi hamda Shimol dengizlari to'qnashadi. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda qurtlarini yo'qotib, 10-15 kilogramga semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kilogram yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. Bu yerdagi suv chegarasi juda yaqqol ko'rinadi. Buni bir nechta sababi bor. Boltiq dengizidan Shimoliy dengiz bir necha barobar sho'rroq. Suvning zichligi turlicha. Bu dengiz suvlari sohil yaqinida, sayoz suvli joylarda to'qnashadi. Ana shu faktorlar tufayli ham suvlar aralashib ketmaydi. Boltiq dengizi o'z chegarasidan chiqmasa-da, oz miqdorda bo'lsa ham Shimoliy dengiz suvlariga qo'shiladi. Shuning uchun ham Boltiq suvlarida juda kam miqdorda tuz bor. Shunga o'xshash hodisani Alyaskaning janubiy sharqiy qismida ham uchrashish mumkin. Bu yerda Tinch okeani suvlari Alyaska suvlari bilan to'qnashadi. Bu suvlar ham aralashib ketmaydi. Bu suvlarda nafaqat tuz miqdori, balki tarkibi ham turlicha. Bu suvlarning rangi ham farq qiladi. Tinch okean to'qroq, Alyaska suvlari esa ochiqroq rangda. Bu effektni Oq dengiz hamda Bering dengizida, Gibraltar bo'g'ozida kuzatish mumkin. Boshqa yerlarda ham ikki suvni aralashmasligini kuzatish mumkin, lekin bu yerdagichalik yaqqol ko'zga tashlanmaydi. Agarda Kiprda, Gretsiyaga dam olishga borsangiz, bu hodisani albatta guvohi bo'lasiz. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun minnatdormiz. Like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.